bitta yangilik aytmoqchiman. Menimcha bu meni auditoriyamga juda ham yoqadi, chunki именно meni auditoriyamda, meni такой auditoriyamda shapagoliklar juda ham ko'p. Kiyinish yaxshi ko'radiganlar juda ham ko'p, chunki aynan o'zimga kiyinishingiz yoqadi, stilingiz yoqadi deb ko'pchilik yozadi. Sizlarga bitta yangilik bilan chiqmoqchiman. Bilasizlar, hozirgi kunda hamma o'zi uchun internet magazindan emas, o'zi saytlardan, magazinlardan zakaz urib birinchi qo'l qilib olib kelyapti. Ko'pchilik, chunki o'zim ham полный почти Xitoydan zakaz urib kiyinaman. Hozir bitta yangilikni eshitib qotib qoldim. To'g'risi shok holatga kelib qoldim, chunki nima desam ekan, oldin Pindao yoki Taobadan zakaz urishni bilishardi qizlar, o'zim ham bilaman, lichno o'zim. Undan ham arzon joy topdim sizlar uchun.